Ko'pchilik so'raganda, arzon va sifatli narxda metan, propan установка kerakmi? Birinchi aytib o'tadigan narsamiz, Damas avtomobiliga 2200 dan скидка narxda metan установка qilib berayotgan edik. Hozirgi kunda balon narxi ko'tarildi, 2300 dan chiroyli qilib o'rnatib beryapmiz. Endi metan va propanning eng arzon narxlariga keladigan bo'lsak, Xitoy original запчасть lar bilan Nexia 3, Cobalt, Gentra, Tracker avtomobillariga Xitoy original 1 yil kafolat berib, 2 200 ming so'mga chiroyli qilib o'rnatib beramiz. Endigi navbatda metan narxlarini aytadigan bo'lsak, 3 million 700 ming so'mga Nexia 3, Cobalt, Gentra avtomobillariga установка qilamiz. Trackerga qiladigan bo'lsak, 4 million so'm bo'ladi. Yoki sizga original запчасть lar kerakmi? Nexia 3, Cobalt, Gentra avtomobiliga 3 million 300 ga o'rnatib beramiz. Onix, Tracker avtomobiliga esa 3,5 million so'mga original запчасть larni o'rnatib beramiz. Metan narxiga keladigan bo'lsak, Nexia 3, Cobalt, Gentra avtomobiliga 4,5 million so'mga original запчасть larni qo'yib beramiz. Onix va Tracker avtomobiliga esa 4 million 700 ming so'mga chiroyli qilib original запчасть larni o'rnatib beramiz. Kimga shunday sifatli xizmatlar kerak bo'lsa, Stag 64 ga yoki bo'lmasa pastda qoldirgan nomerlarga bemalol aloqaga chiqaverasizlar.